Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomizning 580 yillik tavallud ayyomlari munosabati bilan ruboiy o'qish chellenjini xodimlar bo'limi boshlig'i Tajibayeva e'tibori bilan qabul qilib oldim. Gar oshiq isang zibu takallufni unut. Yaxshi yomon ishda taxallufni unut. O'tgan gar irur yomon ta'sufni unut. Kelgan gar zarur ishda yaxshi tasarrufni unut. Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomizning ruboiylarini har kuni hammamiz har jabhada har yerda o'qishimiz zarur deb o'ylayman va sizlarga tavsiya qilaman.